Assalomu alaykum. Keling, aka. So'nggi pul yetib keting, aka. Men sizga pul bermoqchiman. Birdan 100 gacha yoqtirgan soningiz. Aha. 7-chi pul sizga oling, aka. Qolgan tarafingizdan sanay mana Ronaldoni raqami sanay. Sanay. Qo'yaman lekin, aka. Bashilarcha qo'yaman. Yo'q, ha, joyi sog' bo'lsa, charcha. Istoriyamga qo'ysam bo'ladimi shu videoni? Xatiyam, aka. Ko'p odam ko'rmaydi xotiramni, aka. Bo'ladimi? Temur brat. Ha, pul ola qoling, aka, oling. Bo'lmagansizmi? Bo'lgansizmi? Gap yo'q mana. Sanay, aka. Men sizga shunaqa taklifda beraman, gina qilasiz, aka, katta. 7-chi pul sizga. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mana. Aka, hozir olmasdan ketganingizni bilasizmi mana? Endi aniq qo'yaman aka videongizni. Qani aka, Instagramga menga podpiska bo'lgansiz, oxirgi 10 ta videoning bittasiga like bosgan bo'lsangiz 500 ming beraman. Agar homiylarimga podpiska bosgan bo'lsangiz, aka, hamma homiyimga men sizga mana 7 million yaqin pulni hammasini berib yuboraman. O'sha. Aha. Like bosgan bo'lsangiz 500 ming mana shu yerdan beraman. Voy, o do'stlar. Mana shu haqiqiy omad bo'ladi do'stlar. Gap bo'lishiga emas. Qarang, podpiska bosishgan, aka, like bosgan bo'lsangiz 10 ta videoning bittasiga 500 ming beraman. Qani ketdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Voy, aka. Acha, men shunaqa bir dona like 500 ming edi, aka. Joni hisob bo'lsa, o'ynab saqiy to'xting deb turing, aka. Hali men glavnisini tekshirmadim. Bizada eng glavnisi homiylarim do'stlar. Homilarimga podpiska bosgan bo'lsangiz, aka, ushbu pullarni hammasini men sizga berib yuboraman, aka. Qani ketdi. Afsus, hech biriga bo'lmagan. Oling, aka. Joni hisob bo'lsa, ishtirokchi bo'lishingizni bilmovdingiz, to'g'rimi? Keyingilarga nima deysiz? Podpiska bo'lib qo'ysinmi? Homilarimga bossin, ha? Charchamang, aka. 50 ming aytdi, yomon emas, zo'r, aka. Do'stlar, qaranglar, keyingi ishtirokchi albatta sizlar bo'lishinglar mumkin, do'stlar. O'shaning uchun do'stlar, tez shu videoga like bosinglar va homilarimga podpiska bo'lib qo'ysanglar, do'stlar. Darmali pul yutib olasiz. 7 millionga yaqin pul, cho'tki, do'stlar.